Diqqat shoshilinch. Dollari borlar darhol ogoh bo'ling, afsuski yomon xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi pastladi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 12-noyabrda amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra yevro kursi 146.14 so'mga pastlab 13677.03 so'mga belgilandi. Rossiya rubli 0.60 so'mga pastlab 130.64 so'mga belgilandi. Dollarning rasmiy kursi 19.17 so'mga pastlab 12803.81 so'mga belgilandi, deyiladi xabarda. Jahon davo O'zbekda bo'layotgan eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, bir dona like va podpisatsiya tugmasini bosib qoldirishni unutmang.